Trump 6 fevral kuni 79 a'zoga ega harbiy koalitsiyaga islomiy davlatni to'liq yo'q qilishni so'rab murojaat qildi. The United States military, our coalition partners and the Syrian Democratic Forces. AQSh harbiylari, koalitsiyadagi hamkorlar va Suriya demokratik kuchlari islomiy davlat egallagan hududlarni jangarilardan ozod qildi. 100% g'alabaga erishilgach, keyingi haftada natijalarni rasman e'lon qilamiz, dedi prezident. 100% of the caliphate. Trampga ko'ra, Suriyadagi harbiylarni vatanga qaytarish vaqti keldi. Davlat rahbari ittifoqchi kuchlarni chegarani terrorchilardan himoya qilishda AQShdan o'rnak olishga chaqirdi. We must also recognize that immigration security. Immigratsion xavfsizlik milliy xavfsizlik ekanini tan olish kerak. Jangarilar bizning chegaramizdan o'ta olmasligi kerak, deydi Tramp. We've been extremely tough. Suriyadan 2000 askarni qaytarishga urinayotgan Tramp intervyulardan birida AQShning Iroqdagi kuchlari Eronni kuzatib turishi kerakligini aytgan. Iroq konstitutsiyasida mamlakat hududidan qo'shni davlatlarga tahdid solish maqsadida foydalanish taqiqlangan. Biroq Iroq tashqi ishlar vaziri Muhammad Ali al-Hakim koalitsiya kuchlaridan islomiy davlatni yo'qotishda yordam so'ragan. Bi hajimatil irab fannahu yu'idu at-ta'kid ala barcha mamlakatlardan jangarilarning so'nggi kuchlarini tormor qilishda Iroqqa yordam bering, deydi vazir. Va min ahammiha al-ihtiromul Tramp terrorchi guruhlarning ayrim hududlarda jon saqlab qolganini va hanuz xavfli ekanini tan oladi. Prezident AQSh va uning ittifoqchi kuchlari jangarilar yashiringan makonlarga zarba berishini aytgan. Zlatitsa Xouk, Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.